Assalomu alaykum, ahli Instagram, sizlar bilan Ibrohim Joyminov. Smart Life blogida o'sha va'da qilingan Mibin to'rga obloshka qo'yishni ko'rsatib beraman. O'zi uchun qadrli insonni yoki voqea hodisani obloshkasini qanaqa qilib qo'yiladi. MiFit programmasi, profilga kiramiz, fitness brasletga kiramiz. Meta nastroyka циферблат degan joyi bor. Bosasizlar, пользовательский degan joyga o'tiladi. Xohlagan bitta foningiz tanlaysizda, izminit fon, orqa fonni o'zgartirasiz, galereya tanlanadi. Va bitta rasm. Xohlagan bitta rasmingizni tanlaysiz. Misol uchun, mana bu rasmni tanlab, abrizat qilinmadi, kesish kerak. Sinxronizatsiyaga bosasiz. Soatimizda ham sinxronizatsiya ketish kerak. Mana boshlandi. Hozir xuddi shu Wi-Fi net degan fon chiqadi. Ulgidik. Mana o'sha fon, xohlasangiz